Sport bu nafaqat bellashuv, g'alaba zavqi, shu bilan birga inson sog'lig'ini mustahkamlovchi, yoshlarni vatanparvar qilib tarbiyalovchi katta kuchdir. Shu sababli ham bugun yurtimizda aholining barcha qatlamlarini jismoniy tarbiya va sport bilan muntazam shug'ullanishga targ'ib etilmoqda. Buning uchun albatta hududlarda zamonaviy infratuzilma sharoitlari ham yaxshilanyapti. Do'stlik tumanidagi yoshlar shaharchasi bugun o'zining zamonaviy imkoniyatlari bilan nafaqat san'at, adabiyot, shu bilan birga sportga ham nafas o'g'il-qizlarning ham sevimli maskaniga aylangan. Navbatdagi sport festivali ham ana shunday yoshlarni bir joyga jam etdi. Unda o'quvchi yoshlar asosan sportning o'yin turlaridan o'zaro bellashdilar. Joriy yilning 7-aprel kuni davlatimiz rahbari tomonidan sport sohasini rivojlantirish bo'yicha o'tkazilgan yig'ilishida berilgan topshiriqlar ijrosi yuzasidan bugun viloyatimizning barcha tuman shaharlarida sport musobaqalari tizimli ravishda tashkil qilinmoqda. Har bitta mahallada, har bitta tashkilotda haftani bir kunni sport kuni qilib tashkillashtirilyapti. Shaharchada tashkil etilgan har bir o'yingoh yoshlar bilan doim gavjum. Masalan, voleybol, basketbol, tennis, workout maydonlari sportsevar yoshlar uchun doim ochiq. Shu kuni maktab o'quvchilari o'rtasida o'tkazilgan musobaqalarda jamoaviy hamjihatlik, qolaversa, o'zaro do'stlik ustuvor bo'ldi. Hozirda biz 20-maktabdan keldik va musobaqalarga sport turida qatnashyapmiz. Biz hozir voleybol bo'yicha kelganmiz. Xudo xohlasa, birinchi o'rinlarda yetib ketish niyatimiz bor. Bugungi zamonaviy sharoit va imkoniyatlar hududlarda ham sportni rivojlantirish, aholini jismoniy tarbiya bilan faol shug'ullanishga jalb etishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Ana shu e'tiborni aniqrog'i kechagi kun bilan bugungi imkoniyatlarni ayniqsa sport faxriylari juda yaxshi biladi. Tumanimizda mana eng ko'p o'zgarishlar bo'lyapti. Stadionlar qurildi, sport bazalari qurildi, maktablarda sharoitlar yaxshilandi. Mana futbol gazon maydonchalari qurildi. Mahalladagi yoshlarni masalan futbolga jalb qilyapmiz, to'ylarga. Eng birinchi navbatda mana yurtboshimiz aytgandek, yoshlarni aholini salomatligini rivojlantirish maqsadida bolalarni to'liq sportga jalb qilyapmiz. Har bir hududda sportni rivojlantirishda mas'ul rahbarlarning tashabbuskorligi muhim albatta. Bu chempionlarni tayyorlash bilan birga aholini ommaviy sportga jalb etishga ham xizmat qiladi. Bugun tumanda mana shu ajratilgan mablag'lar doirasida sport obyektlari soni 200 taga yetkazildi. Buni agar yarimi to'liq rekonstruksiya chiqarilgan bo'lsa, qariyb 100 ga yaqini mana shu oxirgi 1-2 yilda yangidan qurib foydalanishga topshirildi. Mana shu sizlar ko'rib turgan mana shu yoshlar Olimpiya shaharchasidagi mana shu yangi, ya'ni 10 dan ortiq sportlarga mo'ljallangan mana shu sport obyektlari ham mana yilning boshida yoshlarimizga, aholimizga tuhfa sifatida topshirildi. Yaratilgan sharoitlar, sportdagi barcha infratuzilmani yaxshilash natijasida aholini sportga qamrovi oldingi eski davrdagi 15-20% dan bugun 60% dan oshirildi. Hurmatli prezidentimiz 7-aprel kuni aynan mana shu sport sohasini rivojlantirish, aholini sportga keng jalb qilish bo'yicha demak katta videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Selektorda hamma rahbarlarga, mas'ullarga demak aniq topshiriqlar berildi. Aholini ham sportga keng jalb qilish, qamrab olish va ularning takliflarini eshitish, ularni yana kerak bo'lsa rag'batlantirish bo'yicha topshiriqlar berdi. Shundan kelib chiqib biz mana shanba kunda o'zimiz hamma rahbarlar boshchiligida butun aholi bilan ommaviy sportni rivojlantirish bo'yicha bitta kunda belgilab oldik. Hamma infratuzilma yetarli. Odamlar ertalablari mana shu piyoda yurishni ko'paytirayotganligimiz, hamma kechqurungi ovqatdan keyin chiqib turib mana shu yerda oilalar sayr qilib yurganliklarini masalan buni to'liq misol keltirsa bo'ladi. Ikkinchidan mana e'tibor bersangiz, bugun viloyat davlat xavfsizlik xizmatini futbol va mini futbol bo'yicha kubogiga start berilyapti. Start aynan bugun Do'stlik tumanida o'tkazilayotganiga men o'ylayman bu islohotlar natijasi. Bugun viloyatni olis tumanlarida ham bugun viloyat darajasida shunday katta sport tadbirlarida o'tkazilayotganligi men o'ylayman mana shu infratuzilma yaratilganligi bugun odamlarimizni, yoshlarimizni, fuqarolarimizni sportga bee'tibor emasligiga dalolat beradi. Biz o'zimiz bosh bo'lib turib, agar yoshlarni, aholini mana shu sog'lom turmush tarziga o'rgatadigan bo'lsak, ularni mana shunday sog'lom yashash tarziga jalb qiladigan bo'lsak, men o'ylayman aholi o'rtasida ham birinchidan sog'lig'i yaxshi bo'ladi, ikkinchidan ruhiy tetik bo'ladi. Aytish kerak, ommaviy sportni rivojlantirishda yoshlar o'rtasida o'tkazib kelinayotgan musobaqalar muhim o'rin tutmoqda. Jumladan 5 tashabbus olimpiadasi doirasida Davlat xavfsizlik xizmati kubogi uchun an'anaviy o'tkazib kelinayotgan futbol va mini futbol bahslari ham bunga misoldir. Shu kuni Do'stlik tumanida yangitdan bunyod etilgan sport majmuasida mazkur musobaqaning bu yilgi mavsumining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Har bir shahar va tumandan qolaversa, Do'stlik tumani mahallalaridan shakllantirilgan jamoalar taklif etildi. Katta sport bayramida so'z olgan mas'ullar yurtimizda sportga berilayotgan e'tiborning natijalari, yoshlarimizning erishayotgan yutuqlari misolida e'tirof etdi. Shundan so'ng musobaqaga rasmiy start berilib, tuman bosqichi uchun qur'a tashlandi. Xususan, Jizzax viloyat yoshlari ham o'tgan musobaqalarda ko'plab sovrindor o'rinlarni egallab keldi. Joriy yilda ham
8000 dan ortiq viloyatimiz yoshlari 304 ta mahallalardan tashkil topgan jamoalar mana bevosita bellashib kelishmoqda. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan sportga yaratib berilgan imkoniyatlar o'zini natijasini bugun bermoqda. Yoshlarimizni chinakam sportga bo'lgan mehrini uyg'otishga, vatanni bo'lgan muhabbatlarni uyg'otishga bo'lgan sa'y-harakatlarni amalga oshirmoqdalar. Men o'ylaymanki, joriy yilgi 5 tashabbus olimpiadasi doirasidagi Davlat xavfsizlik xizmati kubogi musobaqalari Jizzaxdan ham yangi chempionlarning chiqishiga, futbol musobaqasini keng ommalashishiga va albatta milliy terma jamoaga nomzodlarimizni saralashiga, seleksiya ishlariga ham albatta hissa qo'shadi. Qur'a orqali guruhlar shakllantirildi. Har bir mahalla jamoalari o'z raqiblarini bilib olishdi. Jumladan sanoatchilar mahallasi sharafini himoya qiluvchi yoshlar ham. Mana hozir Davlat xavfsizlik xizmati kubogi musobaqasiga qur'a tashlandi. Biz raqiblarimizni bilib oldik. To'g'risini aytsam, bu birinchi qatnashim meni. Avval akalarimiz qatnashgan, mana bu birinchisi bizniki. Sekin-sekin o'yinlarni o'ynab, oldinga qarab g'alabalar qozonishni boshlaymiz. O'zi Do'stlik tumanimizda yaqinda ko'plab obyektlar qurildi. Sport bilan shug'ullanishga hamma sharoit bor. Tadbir katta futbol musobaqalari oldida turgan yoshlar uchun unutilmas bayram zavqini berdi. Do'stlik tumani madaniyat bo'limi, O'zbekiston davlat filarmoniyasi Jizzax viloyat bo'linmasi xonandalari ishtirokidagi konsert dasturi barcha yoshlarni raqsga chorladi. Yuqori kayfiyatdagi konsert kechga qadar davom etdi. Ana shu fursatda ham shaharchadagi o'yingoh yosh-u qari bilan gavjum bo'ldi. Kechki sayrga kelgan nuroniylarni suhbatga tortdik. Yoshim 65 da. Mana yurtimizda hozirgi vaqtda jismoniy tarbiyaga va sog'lom turmush tarziga juda ham katta e'tibor beriladi. Ayniqsa xalqimizning o'rtacha yoshi 75 yoshlik deb belgilanishi juda ham katta muhim ahamiyatga ega bo'ldi. Muhtaram prezidentimizning mana sog'lom turmush tarziga, sportni rivojlanishi, jismoniy tarbiyani ommalashtirishga bo'lgan juda ham katta e'tibordan ekanligini mana ko'rib turibmiz. Mana shaxsan o'zimdan oladigan bo'lsam, har kuni ertalab badan tarbiya bilan shug'ullanib, nevaralarni olib, oilaviy chiqib, stadionlarda aylanib, kechki sayrlar toza havoda mana chiqib, jismonan baquvvat bo'lib, mana hayotimizni davom ettirmoqdamiz. Albatta bu insonning xushnut bo'lishiga, umuman asablarni tinchlantirishga juda ham katta ta'sir qiladi. Sog'lom turmush olib borish uchun albatta inson, ya'ni ovqatlanish tartibiga ham e'tibor berish kerak. Insonning qancha vazni kam bo'lsa, yengil bo'ladi, sog'lom bo'ladi, ruhan tetik ham bo'ladi. Jismoniy tarbiya va sport insonga ana shunday yuqori kayfiyat, kuch-qudrat ulashuvchi manbadir. Demak, har bir oila mahallalarda sportni faol targ'ib etish kerak bo'ladi. Buning uchun esa sharoitlar yetarli.